Mana shu rasm 119 ming dollar desa, ishonasizmi? Va bu qiymatga nima yana kirib ketishini sizga hozir ko'rsatib o'tamiz. Biz Yakkasaroy tumanida City Mall ЖК damiz. Bu kirish qismi, mana bu esa скрытый eshiklarimiz, mebellarimiz. E'tibor bering eshikni balandligiga, haybatiga, gap yo'q. Bu esa санузел birlashtirilgan holati. Ana endi sizni taklif qilamiz. Ko'rib turganingizdek, mehmonxona, TV zona, ovqatlanadigan joy, hamma interyeri aqli bilan, did bilan qilingan, o'z ko'rib amin bo'lishingiz mumkin. Do'stlar, ana endi sizni qarang, e'tibor bering. Hamma narsa, jihozi tayyor. Kiyim bilan kelsangiz bo'ldi. Ana endi ayollarimiz uchun maxsus tayyorlangan joy, kirmay turing, mana buni qarang. Zora. Yana hid o'tkazmaydi. Bu обшивка emas, bu скрытый, mana холодильник, mana морозилка si, hamma narsa mana shu yerda texnika joylashgan, juda ham qulay. Bu yer esa balkon, ayollarimiz maza qilib ovqat tayyorlab, tabiatni tomosha qilsa bo'ladi. Ana endi sizni yotoqxona hududiga taklif qilamiz. Bu yer ko'rib turganingizdek farzandlarimiz uchun tayyorlangan joy, kirib ko'rishingiz mumkin. Hamma qulayliklar muhayyo qilingan. Ana endi uy egalari uchun tayyorlangan joy. Yotoqxona chiroyli, ranglari qarang, qanaqa yumshoqlik bilan tayyorlangan. Maza qilib inson ishini tugatib dam olsa bo'ladi. ЖК City Mall, Yakkasaroy tumani, 75 + 5 metr kvadrat. Narxini pastdagi raqamlarga telefon qilsangiz, hamma ma'lumotni berib o'tamiz. Bizga obuna bo'ling va laykga bosing. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.